assalomu alaykum kanalimga qanday qilib podpisatsiya bo'lasiz qanday qilib qo'shilaman deganlar uchun mana shu joyga bosasiz bosgandan keyin o'ng qo'lida qo'ng'iroqcha bor qo'ng'iroqchaga ham bossangiz agar hamma videolarim sizga keladi shu joydan ko'rishingiz mumkin bo'ladi videolarimga like bosishni unutmang sizlardan kelgan komentlarda ko'rishingiz mumkin Elbette ki, videolarını görüp tolu kılgen peytingizde olasız. Bir günde kinli toraytırış mümkün mü? Koment kaldırın. Assalamu alaikum kanalımda hoş gelip siz. Bugünkü videomuz sizlerden kegen köp savollar üçün kinli toraytırış hakkı da boladı. Kinni tabi üsüller bilen 3 şaraitı da kandekalıp toraytıramız. va bizga nimalar foyda beradi shu haqida birinchi o'rinda asal asalni ham toza asal topishga harakat qiling va bizga har doimgidek videolarimda ham aytib o'tganimdek aloy bargini geli yordam qiladi bir stakan suvni ichida aloy bargini olganingizdan keyin ozgina kuttursangiz yana ham yaxshi foyda olasiz bu ikkita muolaja orqali kinni toraytirish yo'llarini o'rganamiz bu juda ham oson kindagi shamollashni ham oldini olamiz hattoki videleniya uchun ham foyda qiladi muolajani tayyorlashga boshlaymiz Aloyimizni oldin ichidagi gelini chiqarib olamiz bana şey görüntülü geldik aloe gelip biz juda ham hem foyda fayda kıladı yüz güzellikimiz 3'ün yüzdeki ketkazish ketkez ve yüzümüzdeki acınlar için ve barcha güzellikimiz uchun de hem ko'p fayda kıladı ve hatta ki aloe geliden al ozudan bu sağlığımız için ve az üçün hem içimlik değerlerimiz kanalımızı güzeltip tıp Endese ise al oyunu içindeki gelin olamız. Bizge fayda beradigan mana şu gel boladı. gelini xohlasangiz vilka yordamida maydalab olishingiz mumkin xohlasangiz robot yordamida maydalab olishingiz mumkin bo'ladi <laughs> ватный disk yordamida aloy gelini ya'ni paxta yordamida bu muolajaga yaxshilab botirib olganimizdan keyin kinga mana shunday tampon qilinadi va ozgina dam olasiz bir muolajani natijasini olish uchun kamida bir oy qilishimiz kerak bo'ladi endi esa asal bilan ayni shaklda tampon qilamiz matniy disk paxta yordamida kinni toraytirishga davom etamiz bu muolajasini har kuni ikkalasini birin ketin qilinmaydi bu ikkita muolajani boshqa boshqa paytlardan misol bir oy bitta muolajani ishlatasiz bir oy aloy muolajasini ishlatasiz ikkalasini birdaniga qilinmaydi maтniy disk asal muolajasini esa xuddi shunday paxtamizni asalga botirib oldik va bu muolajani ham tampon shaklida xuddi shunday qo'yib olasiz dam olib turamiz muolajani ham kamida bir hafta ishlatishimiz kerak bo'ladi va samarasini olish uchun bir oy davomida ishlatishingiz mumkin bo'ladi va bizga kinni toraytirish uchun men youtubega yangi chiqqan paytlarimizda kegil mashqi videosi chiqargandim bu kegil mashqini videosini hozir ko'rishingiz mumkin bo'ladi yani ana shu mashqni ham juda ko'p samarasi bo'ladi